Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Ushbu darslik boshlang'ich ta'lim uchun mo'ljallangan bo'lib, ko'p yillik tajribalar asosida tayyorlangan va har bir Qur'on qorisi uchun foydadan xoli emas. Unda siz Qur'onni ushbu ilmda maxsus ijoza va silsilaga ega bo'lgan ustozdan bir yo'la tajvid bilan juda ham oson va zamonaviy uslubda o'rganib olasiz. Darslar tadrijiy ravishda berilgan bo'lib, barcha ma'lumot va mashqlar muallif tarafidan o'qib, tushuntirib beriladi. Muallif yurtimizda ko'p yillardan beri Qur'onga xizmat qilib kelayotgan sevikli qorilarimizdan biri Hasanxon qori Yahyo Abdulmajid. Al-Qur'an